النعت ويسمى صفة. برنجسي نعت وهو صفة ديبحام نوم لاناد. النعت تابع يذكر لبيان صفة متبوعه. نعت matbusini sifatini bayon qilish uchun zikr qilinadigan tobedir. Matbusi nima degani? Tobi ergashuvchi, matbu ergashtiruvchi. Demak, ergashtiruvchi ismni sifatini bayon qilish uchun zikr qilingan tobedir. Wa huwa qismani. Nat ikki qismdir. Haqiqiyun va sababiyun. Haqiqi va sababi. Fal haqiqiyu ma dalla ala sifatin fi nafsi matbu'ihi. Haqiqi nat o'zini matbusidagi sifatga dalolat qiladi. Matbuni o'zidagi sifatga dalolat qiladi. Masalan, aqbala rajulul aqilu. Aqlli kishi keldi desak, aqllilik kishini o'zida bo'ladi. والسببي ما دل على صفة فيما له ارتباط بالمطبوع نحو أقبل الرجل الكثير ماله. سببي نعت مطبوعه باغلق بولغان برار نرسان صفاتك دلالت قلاد. مطبوعه اوزداغ صفاتك ماس اونجا باغلق بولغان برار نرسان sifatiga dalolat qiladi. Masalan, aqbala rajulul kathiru maluhu. Moli ko'p bo'lgan kishi kirib keldi desak, bu yerda al-kathir sifat bo'lyapti, na'at bo'lyapti. Lekin u kishini sifati emas, molni sifati. Moli ko'p. Kishi bilan molli o'rtasida bog'liqlik bor. Chunki mol kishiniki. Wa kama yatba'u an-na'tu mutlaqan man'utahu fi ta'rifihi wa nasbihi wa jarrihi yatba'uhu aydan fi ta'rifihi wa tankirihi. Na't o'zining man o'tiga mutlaq ergashib keladi. Na't sifatlanmishga mutlaqo ergashib keladi. Raflikda, nasblikda, jarlikda yana ergashib keladi ma'rifa va nakralikda. Va yaxtassul haqiqiyyu bi an yatba'ahu aydan fi ifrodihi وتثنيته وجمعه وفي تذكيره وتأنيثه. حقيقي نات ينا مفرد تثنية جمع لكتا مذكر مؤنث لكتا إرجش بلن خاص لنا ده. وأما السببي فيكون مفردا دائما. أما سببي نات دائما مفرد بولاده. ويراعى في تذكيره وتأنيثه ما بعده مذكر مؤنث لكتا وزدان كيينجي اسمنا رعايسن قلاد وزدان كيينجي اسم مذكر بوسا مذكر بولاد مؤنث بوسا مؤنث بولاد. وقد يقع نعت النكرة جملة قاخدة نكرانين نعت جمله بولب واقع بولاد.
نحو قوله تعالى أستعيذ بالله واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله الله كه قيتادغن كندن قرقنلار واتقوا فعل أمر فاعل واو يوما ظرف زمان ترجعون مضارع فعل فاعل واو فيه جر مجرور متعلق ترجعون الى الله يم جر مجرور فعلي جمله ترجعون فيه الى الله جملسه yawmanga sifat bo'lib kelyapti. Sababi wal jumalu ba'da an-nakirati sifatun. Nakra ismdan keyin kelayotgan jumla sifat bo'ladi va ba'da al-ma'arifi ahvalun. Ma'rifa ismdan keyin kelgan jumla hol bo'ladi. Amsilatun. Na'tga misollar. للحقيقي حقيقي سجا غني شاكر برنچ ناتنا ترجمة قلمزة شكر قلوچ باي العالم العامل عمل قلوچ عالم اند شنو مؤنسة غنية شاكرة شكر قلوچ باي ايال العالمة العاملة amal qiluvchi olima. Shuni ikkiligi g'aniyani shakirani al-alimani amilani. Shukr qiluvchi ikkita boy, amal qiluvchi ikkita olim. Shuni muannasi g'aniyatani shakiratani al-alimatani amilatani. Endi ko'pligi ag'niya u shakiruna shukr qiluvchi boylar al-alimunal amiluna amal qiluvchi olimlar muannasi g'aniyatun shakiratun al-alimatul amilatu shukr qiluvchi boy ayollar amal qiluvchi olimalar ولی سببیه سببیه مثال‌لر مفردون برلیک مثال ملیکون عزیزون جاروهو قوشنسه عزیز بولگن پادشاه یعنی اصل ده پادشاه عزیز در اونین قوشنسه دیگنده قوشنسه عزیز بولیبد چون علیمه؟ Ya'ni podshohi qo'shnisi bo'lsangiz, yo'lingiz ravon bo'ladi, hamma tomonlama foydasi ko'p. G'ulamun g'oibun abawahu ota-onasi yo'q bola. As-sayyidul mustafidu za'iruhu uning ziyoratchilari foyda oluvchi sayyid, ya'ni ulug' inson. الرجل العاقلة إماؤه چورسه عاقلة بولگن کشه دمك انو کشه عقلی ماس چورسه عقلی اوزدن کی انگسیگه عمل قلاده دیگانه الرجل مذکر تربته العاقلة مؤنس نما اچون دسه إماؤه چورسه مؤنس بوگن لگه اچون ملکتون عزیزون جاروها qo'shnisi aziz bo'lgan malika bintun g'oibun abawaha ota-onasi yo'q qiz as-sayyidatul mustafidu za'iruha ziyoratchilari foyda oladigan sayyida al-mar'atul aqilatu ima'uha cho'risi oqila bo'lgan ayol endi shuni ikkiligini ko'rib chiqamiz qaranglar مثنن ملكان عزيز جارهما قوشنس عزيز بولغان
ikki podshoh. Ikki podshoh azizdir, uning qo'shnisi. Ya'ni aziz qo'shnisi aziz. Ulamani g'oibun abawahuma. Ota-onasi yo'q bo'lgan ikkita bola. As-sayyidanil mustafidu zairuhuma. Ziyoratchilari foyda oladigan ikkita ulug' odam. Ar-rajulanil aqilatu imauhuma. Cho'risi oqila bo'lgan ikki kishi. Malikatani azizun jaruhuma. Qo'shnisi aziz bo'lgan ikki malika. Bintani g'oibun abawahuma. Ota-onasi yo'q bo'lgan ikki qiz. As-sayyidatanil mustafidu zairuhuma. Ziyoratchilari foyda oladigan ikkita sayyida. Al-mar'atanil aqilatu imauhuma. Cho'risi oqila bo'lgan ikki ayol. Sifatni keyingisiga beramiz, a? Jam'un. Muluk xuddi shu misolni jami. Mulukun azizun jaruhum. Qo'shnisi aziz bo'lgan podshohlar. G'ilmanun g'oibun abawahum. Ota-onalari yo'q bo'lgan bolalar. As-sadatul mustafidu zairuhum. Ziyoratchilari foyda oladigan ulug' insonlar. Ar-rijalul aqilatu imauhum. Cho'risi oqila bo'lgan kishilar. Malikatun azizun jaruhunna. Qo'shnisi aziz bo'lgan malikalar. Banatun g'oibun abawahunna. Ota-onalari yo'q bo'lgan qizlar. As-sayyidatul mustafidu zairuhunna. Ziyoratchilari foyda oladigan sayyidalar. An-nisaul aqilatu imauhunna. Cho'risi oqila bo'lgan ayollar. Tamrinun. Mashq. Intiq bil amsilatil mutaqaddimati marratan marfu'atan va marratan mansubatan va marratan majruratan fi tarakiba taqtazi zalika. O'tgan misollarni bir marta raf holatda, bir marta nasb holatda, bir marta jar holatda o'qing. Ana shu tarkib taqozosiga ko'ra. Ya'ni qanday qilamiz deyilsa, oldiga ja'a qo'ysangiz, fa'il bo'ladi-da raf o'qiysiz. Ra'aytuni qo'ysangiz, ko'rdim. Keyingisi maf'ullikka ko'ra nasb bo'ladi. Oldiga marartu bi, uni yonidan o'tdim desangiz, bi bilan bi sababli majrur bo'ladi. أجري التغيرات الممكنة من حيث الإفراد والتثنية والجمع مع التذكير والتأنيث ومع التعريف والتنكير مع الرفع والنصب والجر في هذا المثال عدو عاقل خير من صديق جاهل. قلم بلان بلجلة دمك قلم بلان بلجلة mumkin bo'lgan o'zgarishlarni mufrad tasniya jamlik jihatidan muzakkar muannaslik bilan birga ma'rifa va nakra shu bilan birga raf nasb jarda mana bu misollar. Aduun aqilun khayrun min sadiqin jahilin. Bo'p turibdi. Endi mana shuni muannas qilib aytasiz. Keyin tasniya qilib aytasiz, tasniyani muannasini aytasiz, jam qilib aytasiz, jamni muannasini aytasiz. Masalan, aduvatun aqilatun khayrun min sadiqatin jahilatin kabi. Keyin ikkilikka aylantirasiz, ikkilikni muannas qilasiz va hokazo.